Yo mana bular boshlasin. Yo mana bu boshlasin. Yo, siz boshlang, siz boshlang. Dasturxonni kattalar boshlaydi. Keling, amaki, boshlab bering. Hozir, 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 hozir. 1 minut. 6 sekund. Bu hali beri kelmaydi bu. Lekin archasi kichkina ekan. Mani uyimda shunaqangi archa qo'ydim. Balandligi nesvandan 3 ta keladi. Bir kun samolyot uchayotib, archamni uchiga ko'tini qirib olibdi. Mana yoqqa qirilgan. Yomon piroda, sizni aldaysiz. Yo, amaki orqa yonyapti. Indama. Серьезно. Ya assalomu alaykum, sheplarim, sheplarni sheplari o'z davrini. Lagancha keldi. Mani мусорщик ni kim chaqirdi bu yoqqa? To'la qol мусорка ngga, balo bormi bu yoqqa? A. Sen nima deyapsan? A, buni мусорка siga Shohruxxon bordi, Munisa bordi, Diyora ham bordi buni мусорка siga. Xudoga shukur. Ya amaki вообще yonyapti, bu tutayapti. Ah. Jim tur, o'chadi o'zi. Серьезно. Ha, amaki, keling, boshlang, siz ham ezib yubordingiz. 1 minut. Shunday. Bu kelmaydi bu. 6 sekund. Gapirma jim! O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? Ha, piradazdan jim. Bu kim edi endi? A, bu Ummonku, amaki. Loyihaga o'xshaydi-ku bu, ummon deysan. Ummonni kserokopiyasida bu. Akalar, uzr, man sizlarni hammanglarni tanib turibman-da, lekin hali burchakdagi kim, tanimayapman-da. Yo, серьезно, kim bu? Assalomu alaykum. A, bu Munisa Intergam-ku. Amaki 400 ko'rpachani kuydiradi, mashinasini itargan deyapman. Jimdir, пацан. Man shunaqaman. Kimdir zo'r bo'lib ketsa ko'ra olmayman. Shunga orqam tutab yonadi. Ishonmaysizmi? Ishonmaysiz. Hozir ben telefon qilay. Alo Munisa, qandaysan? Men mani mashinangni itargan bo'laman. Ha, qara, sani itarganmidim mashinangni? Qaysi go'rdan shunga itartirdim mashinamni, bilmayman. Yo, rosti itargan. Aylanib o'lgizib ketay. Yana itaraman mashinangni. Ko'rdingizmi? Unga suv sepinglar, hozir yonadi, balki uy-puyni yondiradi hozir. Ana bo'l. Iye. Mehmonlar qani? Amaki, серьезно, odam podam emas ekansiz. Hamma sizni kutib kutib ketvordi. A, mayli, tur, o'zimiz boshlaymiz. 1 minut. Ini minut. Yangi yil ham o'tdi ketdi bir 1 minuti bilan. Yangi yil bu.